Мен иштарап салатасыңбы? Асфальтта ма жерде жүрө берейинчи. А. Кимди штраф салам? 10 000ден төлөп турар. Ой, кой, э. Кону кошуна адамбыз, э. Ишенбейм. А? Ишенбейсиңби? Ишенбейм. Атаң жазабы азыр? Ой. Мирлан деп жазайм, Мирлан. Маған карагыла, э, бул ата балама штраф салып атат асфальтта жүргөнүм үчүн, э. Ой. Охо. Мирлан, нече миң? Нече миң 10 сала? миңден. 10 000ден, э? 60 000ден. Ой, 10 000 кылып турайлы азыр пока. А бопта 10 000ден күндө төлөйм. Бирдикиге. Кечте кетип атканда, андан кийин төлөбөйм. Дагы келгенден кийин төлөйм. Көбөйүп кетет анда, байып кетпейбизби? Э, биз каяк менен жүрөлү анда, э? Жүрө бересизге, билем. Күндө Пул төлөсө болдубу? пул төлөйбүз. Вай! Штраф салбайсың Фархатка. Фархат эми жүрүп атат. Жазат го аман, а. 10 000 сом штраф жазып берип кой. Штраф уж. Вай. Күндө төлөймүнбү? Асфальтта жүргөн үчүн, э. Баба, эмне кылам да? Бул асфальт. Э, Алеша, асфальтка канча пул бергенсиңер? Асфальтка канча 10 000 төлөй турган. Асфальтка канча пул бергенсиңер? Асфальткамы? Ы. О, көп. 10 000ден ашык. Ustalardı атам чакырган. Ustalar ошонсун. Ким да ким жазайын? Обаны жазайынбы? Жазбаң, аны жазбаң. Фархат. Жок, анан жазабыз. Анан жазам. Штраф. Эмнеге штраф жазасың? Машинеси жок болсо муну. Бунун машинеси бар, анда турат ана. Ана. Машинага кирсем турушап, майлы. Турбашын. Үйгө алып кирип коюш керек. Машинаны номерин канча? Оны жеңеңе сабайсыңбы? 982. Сабайсыңбы? Жазам машинасына. Ма, штраф, ма. Ана доллар бер. Бер. Болобу? Жаңа берейинби? Доллар иштебейт. А? Иштебейт, иштебейт. Мына, болду, чөнтөккө салайын, болду. Боле.